İşlerini yürütemiz Nokia'da bugünü yaparım ama patron Montana. Lekin bopladim man. Voy, aynalib o'tkili. Gece uxlamay işte. Bosh. Ha, bu qotilni pisota qilayotgan kim bo'lishi mumkin? Gaplash, gaplash. И снится нам не рокот космодрома, Не эта ледяная E turshi, dovdirmisan? Boydan beri signal chalamay. Qoch yo'limdan. Kar. A? Bor e. Olloh qiz ekan. Menga mana shunday yovvoyi mushukchalar yoqadi. Keldi, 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 esladim. To'ychi akani qizi bu. Chet elga ketgandi, yaqinga keldi. Qishlog'imizni malikasi. Bugundan boshlab yangalaring bo'ladi. Chayon, chin o'tmaydi-yo bunga. Menga qara qumursqa. Sen qotilni kimligini bilmas ekansan. Ақша табарсың, үйді саларсың, оранып. Xullas taktika bunday. Men borib gapiraman, sizlar orqamdan kelib shilimshilik qilasizlar. Keyin men tushunmadimi deyman, san jo'q solaman oqobsan. San ham jo'q solaman oqobsan. Keyin men qahramon bo'lib yangalaringni sevgisini qozonaman. Taktikani tushundinglarmi? Yaxshi qiz, xush kelibsiz qishlog'imizga. Hozir o'rtoq bitta turshi kelib qoldi. Telefon qilib yuboraman. Moshinni injig'idan tanlabsiz lekin. Boshqa bahona topilmadimi gap ochishga? Yo bu bahona emas, men ham xuddi mana shunaqasidan Qashqavaldan ko'rib qo'ydimda 25%ga. Er xotin bir xil bo'lib yuramiz degandimda. Nima? Mashina lekin zo'r ekan a? Voy jigar, suv parisi bilan bir-bir kopiya bu. Dengizda romantika qilib yuboradigan joy ekan. Chup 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 chup. Endi bu Suvarela kim ekan? Birga cho'milishga nima deysiz dengizga? Boshqa adresga tushib qolmadilaringmi? Yangalaring bo'ladi. Nima deding? Yo yo. Tushunmadim u. Ikkovini ham oqizib taladizmi? Bunaqa taktikalaringni boshqa qizlarga qilasan. Ой, tuxumim sindi.